Kendi ham ehtiyot choralarini maksimal derecede ko'rishingiz şart deyilayotgan bir paytda afsuski rulga o'zboshimchalik bilan o'tirib ko'chaga chiqqan va halokatga uchrayotganlar kam emas. Va ularning orasida o'quvchilar ham bor. Masalan, Andijon viloyatida Sparkda harakatlanayotgan o'quvchilar yuk mashinasiga borib urilgan. Oqibatda bir bola halok bo'lgani aytilmoqda. Yo'l transport hodisasi yuzasidan olib borilgan surishtiruvlar davomida ushbu ma'lumotlar aniqlandiki, maktab o'quvchilaridan 2 nafari o'sha kuni maktabga borgan va 2 soatli dars mashg'ulotlaridan keyin maktabdan qochib chiqqan. Keyingi 3ta maktabga kelmagan sinfdoshlarini chaqirib, ular ushbu avtomashinani ijaraga olishib, boshqarib ketayotgan vaqtida ushbu yo'l transport hodisasi yuzaga kelgan.